Qarsagingiz ostida Boyvachcha jamoasi. Demak, Boyvachcha jamoasi 10 kishidan iborat. Xush kelibsizlar Boyvachchalar. Rahmat, rahmat. Joylarni egallashingiz mumkin. Boyvachcha jamoasi Boyvachcha bolalar emas. Aniqrog'i professional quvnoqlar va zukkolar ishtirokchilaridan tashkil topgan jamoa. Demak, ikinci jamoamiz esa Mega Smile, sobiq Mega Smile jamoasining o'rniga Tigers jamoasi. Tigers jamoasi edi. Xush kelibsizlar Tigers jamoasi. Marhamat joylarni egallashingiz mumkin. Demak, Tigers jamoasi ham quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovini eng oldi ishtirokchilarini yig'ib olganmiz, to'g'rimi? Sara ijodkorlardan. O'yinni boshlashdan avval momo, bizda har doim mehmon hakamimiz bor. Albatta, kim? Lekin edi. Hozir yo'q. Nimaga? Hakam qolmadi, kelmayapti hech kim. Iltimos qildim, rasa kelmayman, hech kim kelgisi kelmayapti. Bitta odam bor. Kim? Ana hozir yulduz darajasiga erishgan. Aha. Uncha-muncha odam taniydi. Lekin u odam uncha-muncha odam mensimaydi. Xullas, battle-ga juda ham munosib bitta odam bor. Mirziyev Xolmedovmi? Obid Asomov. Okay, yaxshi odam bor. U bir marta siz bilan ham hakamlik qilgan. Finalda shukr ekanmi Isroilov? Siz yaxshilab o'ylang. Ana. Sam. Ha nima? Lekin yaxshi fikr. Yo'qdan ko'ra. Agar xohlamasangiz, mana muxlislardan so'raymiz, qarab turing. Hakam bo'lishni xohlaysizlarmi? Assalomu alaykum. Demak, hakam bo'lishni xohlamaysizlarmi? Hakam bo'lishni xohlaysizlarmi? Demak, bugungi ko'rsatuvimda hakami Javlon Shodmonov hamda Mo'min Ibrohimovlar. Nafaqat bugungi ko'rsatuvni, balki 6 oy davomida davom etadigan knockout battle 2-chi mavsumining hakamlari Mo'min Ibrohimov hamda Javlon Shodmonov. Demak, ko'rsatuvni boshladik. Demak, sizni tushirib qo'yishimni xohlaysizmi? Yo'q, hozir boraman, boshlovchilik vazifamni bajarib olay. Shartlarni ko'rsatuvimiz davomida tanishtirib o'taman. Hozir haqiqatdan ham o'zgartirishlar juda ham katta. Bitta yuansimiz, ya'ni kulminatsion nuqtamiz baribir qolgan. Har bir jamoadan har bitta ko'rsatuvda bittadan ishtirokchi o'yinni tark etadi. Bu ovoz berish, ya'ni mavsumda qora xonamiz bo'ladi. Ana o'sha xonada ishtirokchilar o'zini fikrini bildirgan holatda ovoz berish yo'li bilan ishtirokchini chiqarib yuborishadi. Qarsagilar ostida boshladik. Kepsiz Mo'minjon. Qalay bo'larkan hakamning stolda o'tirish? Assalomu alaykum, issiq ekan. Ko'rsatuvni boshlashdan avval jamoa sardorlari bilan tanishib olsak, Tigers jamoasining jamoa sardori Jasurbek. Boyvachcha jamoasining sardori Humoyin. Demak, ishtirokchilarga tushuntirib o'tamiz. Mavsumimizda biz ishtirokchilarga har bir sahna ko'rinishlariga ball berganmiz. Ballar yig'indisi, umumiy yig'indisi bizda 1000 ball yig'ilganda 500 ming so'mga to'g'ri kelardi. Bu safar ball bermaymiz, faqat sizlarga pul 10 ming so'm. Xolasam 25 ming so'm. Xolasam 50 ming so'm. Xolasam 75 ming so'm. Xolasam 100 ming so'm
pul bera olamiz. Sahna ko'rinishidan kelib chiqqan holda. Hamma raundlarda pul berish sistemasi shunaqa bo'lib o'tadi. Tushunarli bo'lsa, demak, jamoa sardorlarimizni o'zlariga bo'lgan qanaqadir tabriklari bo'lsa, bemalol yo'llab qolishingiz mumkin. Men bitta taklif aytmoqchi edim. Birinchi kundan bellashuv qilmaylik, tanishuv soni bo'lsin. Aytmoqchisizki, bugun ko'rsatuvda hech qaysi jamoadan ishtirokchi chiqib ketmasin demoqchisiz. Ikkinchi sondan chiqib ketsin. Rozimisizlar? Demak, boshladik, marhamat. Salla hamme. O'zingiz gaplashing. Bundan buyon Tiger jamoasi. Ha! Boyvachchani. Ha! Har mavsumda. Ha! Mavsum davomida. Ha! Har birlarini. Ha! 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 Vay, o'zingiz qo'rqib ketdik, qo'rqib ketdik, qo'rqinglar, bolalar qo'rqinglar. Vay! Ha, qo'rqib ketdim. Tova qildim. Sharif! Sharif! Tiger sallami? Ha, mashhurlar-da. Ha, Tiger nima edi? Ha, yo'lbars. Yo'lbars mi bular? Ha. Bular mushuk-ku. Ey. Nima? Men senga aytyapman. Miau. Bolli. Ujus. Bolli, biz sizlarga chin dildan omad tilaymiz. Biz ham sizlarga chin dildan omad tilaymiz. Demak, birinchi raund boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Birinchi raund stand-up yo'nalishi bo'yicha hamda biatlon yo'nalishi bo'yicha har bitta jamoadan bittadan ishtirokchi chiqadi. Tigers jamoasidan. Shahboz Boyvachcha jamoasidan stand-upga Jasur chiqadi. Demak, boshladik. Aytishlari bo'yicha burni doim oqib yuradiganlar oyog'ini bog'ichini bog'lashga juda ham qiynalishar ekan. Aytishlariga qaraganda mo'ylovi katta erkaklar sigaretni oxirigacha chekmas ekan. Aytishlariga qaraganda Shotlandiya davlatida ayollar va erkaklar hojatxonasini ajratib bo'lmas ekan. Juda ham aqlli hazil, homilador otlar oddiy otlarga nisbatan tezroq chopar ekan. Sababi ular ko'proq ot kuchiga ega bo'lar ekan. Onasidan juda ham qo'rqadigan bola loyga yiqilish jarayonida yiqilguncha chimini yechib yiqilar ekan. Aytishlarga qaraganda hayotda qizlar ikki xil bo'lar ekan. Birinchisi kosmetikani betiga chaplaydigan, ikkinchisi betini kosmetikaga chaplaydigan. Viloyatdan kelib Toshkentda o'qiydigan qizlarga maslahat. Ketvonman deyishni o'rganinglar, men deyishni ham o'rganinglar. Men ketvonman demasdan. Bir kuni Tarakan Oqtepa lavashga kirib zvezda bo'lib ketibdi. Toshkentda to'ylar assalomu alaykum, muhtasham to'yxonamizga xush kelibsizlar deb boshlansa, qishloqdagi to'ylar, "Ey, mana kimni balasi olay mana, stolni kim qo'ydi?" deb boshlanadi. Toshkentda to'ylardagi ishkallarga sabab qizlar, qizlarga gap otish bilan boshlansa, qishloqdagi to'ylarda ishkallarga sabab, "Nima tugaydi, aroq ko'p kelgan-ku?" deb boshlanar ekan. Yana bir aqlli hazil, sabrni tagi sariq oltin degan maqolni chaqaloqni tagligini alishtirayotgan onalar o'ylab topishgan ekan. Navbatdagi hazilimni qizim bilan yuzlashib bermoqchiman sizlarga. Agar mana shu ko'rsatuv chiqsa televizorda ko'rarsam. Agar televizoring bo'lmasa, internetga qo'yiladi, o'sha internetda telefoningga kirib ko'rarsan. Agar telefoning ham bo'lmasa, uyingda kimnidir telefoni bo'lsa kerak, o'shanda internetga kirib ko'rarsan. Agar uyingdagilarning ham telefoni bo'lmasa, ko'zim qaytib ko'rinmi, tushundingmi, kambag'al? Yigitlar bob hazil, agar Real Madrid o'yinchilari bo'lmaganda biz eng zo'r o'yinchilar bo'lar edik deb ta'kidlaydi Parizoda raqs ansambli.
ikinci iştirakçılarını taklif kolamız. Sizlerge rahmet. King iştirakçı. Tiger Jamos'tan. Assalomu alaykum hammaga. Yangi mavsumda o'zim tanishtirib o'tmoqchiman. Ismim Shuhrat. Uydagilarim erkalashib, qachon odam bo'lasan deb chaqiradi. Mana Javlon aka, yangi mavsum, yangi jamoalar, yangi nomlar, lekin shu yangilikka faqat ikkimiz eski o'tiribmiz. Siz ham men ham o'sha 41-yil odami. Ya, Don Kixotim borgan bu yerda. Hakam kelmadimi? Javlon aka, kelishib olaylik. O'tgan mavsum siz meni chiqarib charchamadingiz, men qaytib kelib charchamadim. Bu mavsum kelishamiz. Siz chiqarmaysiz, men qaytib kelmayman. Rozimisiz? Shu Javlon aka finalda gofa xafa qilib ketdi. Xafa qilma, xafa qilma ko'zidan bildim. Shukr akaga boring, hukk suyaman, boring Saskiga qo'yring. Shu odam Saskiga arziydimi? Aytinglar, Saskiga arziydimi? Yolg'onni bo'lsam aytinglar. Ey aka, boring tuxum ham qovurib beraman, ya. Aka Qashqadaryodanman. Jaqqa javob. Qo'y suyaman, boring. Qo'y suyaman. Ko'zdolchi sotib ham beraman. Qassobman chunki. Aka, Javlon aka, endi biz yoshligimizda qo'y boqqanmiz, ko'pincha qo'yda fermerlarga boqardik. Endi fermerlar ko'rsa urishadi. Shuning uchun bir kun o'ylab tursam, Makka poya bor ekan. Makka poyanchi qo'ylatib qo'yardim. Fermerga ko'rinmaydi. Bir aylanib keldim. O'zim topgan yo'ldan xursandman, sindirib qo'ydim. Lekin haqiqatan sindirib qo'ygan ekanmanda. A fermerga ko'rinmaydigan qo'y menga ham ko'rinmaydi-ku. 3 gektar yerdan 3 kun qidirdim qo'ylarimni. Bir kun qo'yxonaga kirsam, qo'shqorim yotibdi. Ha, desam, yaqinda men o'laman dedi. Nimaga? Mana xabar o'qib, qo'y go'shi davinlarni oshirar ekan dedi. A sen go'sh yemasang, o'tkor hayvon bo'lsang, nimaga davinlarga oshiratsam, bu gapni eshitganimdan beri ichitimni yotibman dedi. Rahmat hammaga. Boyvachcha jamoasidan Jasur qarsellar bilan. Ya avvalam bor, assalomu alaykum, zo'r tuni ashaddiy muxlislar. G'alati odatlarim ko'p-da, to'g'risi. Mana restoranda ovqatlanib turgan paytim ham qornim och qolaveradi. Ana kuni basseynda suzib tursam cho'milgim kelib qoldi, to'g'risi. O'zim ham hayronman nima bunaqa. Sizlarda ham bo'lsa kerak, bilmayman. Mana televizor ko'rib turgan paytim yaxshi kino ko'rib turgan aytdim, yarimida bir reklama kelib qoladi. Sizlar boshqa kanalga olaman, boshqa kanalda ham reklama bo'lib turadi. U reklamani ko'raman. Hali tugab qolmasin deb keyin narigi kanalga o'taman. Sizlarda ham shunday bo'lsa kerak. Keyin mana ko'chada yurgan paytim soatga shundoq qarayman, 11:20 bo'ldi. Kimdir soat necha bo'ldi desa yana qarayman, 11:20 bo'ldi. Shunaqa odatlarimiz ko'p, to'g'risi. Mana bugun mana shu ko'rsatuv haqida gapirdim. Mana shu ko'rsatuv lekin yosh yulduzlarni chiqarib beryapti. Bu yulduzlar bilan men tanishtirib o'tishim kerak, to'g'risi. Mana Humoyun. Turing, Humoyun. Oilada kenja farzand, lekin doim ukasi bilan urushib yuradi. Jasur. Adashim Jasur, oilali uylangan ikkita bolasi bor. Mana shu gapni aytmasligim uchun menga 1000 dollar berdi. Lekin mana shu gapni aytishim uchun xotini 2000 dollar berdi-da. Mana Abdulloh bo'ldi. Doniyor. Qizlar rolini qizlardan ko'ra yaxshi o'ynaydi. Bitta bolasi bor. Bolaning onasini qidiryapti. Mana Yodgora, jamoamizdagi yakka yagona qiz. Uzr Doniyor. Sharifjon Abdullayev. Bularga ortiqcha gapirib bo'lmasligini yaxshi bilasizlar. Mabodo agar ortiqcha gapirsanglar, keyin nima bo'lishini ham bilasizlar. Doston Ubaydullayev. Hayotdagi eng katta yutug'i shu Doston Ubaydullayevligi. Tuni va boshqalar. O'zim haqimda ham ozgina gapirishim kerak. Men Jasur Akbar, Toshkent viloyati, Bo'ka tuman, Ulug'bek ko'chasi 30-uyda turaman. 29-uyda qo'shnim turadi. O'zi to'g'risi jonliga siz ham ozg'in, men ham ozg'in. To'g'risi bizga beriladigan savollar juda ham g'alati, to'g'rimi? Odam asabini buzadigan savollar beradi. Nima uchun ozib ketding deydi. Xuddi jonliga biz oldin semiz bo'lganmiz, siz shukrlar Isroilda bo'lgan, sizga ozib ketding deydi, to'g'rimi? Savolda davom bor. Ovqat-bovqat yesangchi deydi.
Ya hudda biz ovqat yemeyimiz de ko'chadan tosh bosh, barglarni o't-butlar yeb yuramiz, to'g'ri? O'zi shunaqa savollar jonimizga tegadi, lekin xafa bo'lmaysiz aka. Xursand bo'ling. Pors xursand bo'ling, hech urushganingiz esda olasizmi? Yo, hech kim urushmaydi, aka. Yo, gapiring, ustidan kulib tashlab urushmaydi. Qo'ysang-chi. Bo'ldi, yo, qo'y dedi, bo'ldi, urushmaydi. Lekin semirishimiz kerak, to'g'risi. Bari foydasi bo'lishi kerak. O'rtog'im semirib ketdi. Men so'radim, qanaqa qilib semirding? Men ham semirishim kerak desam, yo, o'rta semirish yo'li bor. Bir borish kerak, borgin doktorga dedi. Bari kasallik bo'lishi mumkin-ku. Doktor dori bor yozib beradi, o'shunda keyin semirib ketishi mumkin. Lekin ko'rib tursizlar, jonon aka, men ham hali ozg'imiz, chunki biz bormaganmiz. Rahmat. Demek, birinci bo'lib Tigers jamoasiga berilayotgan summalar, pul. Mo'minjon. Ben Tigers jamoasiga 75 bin beraman. Pul sizniki, boshlayapsiz, siz sotgansiz, Nexia'ni berib yuboramiz endi. 50 ming so'm. Boyovchi jamoasiga 75 ming man. Ha 100 ming beraman. Hop, barakasi bo'lsin. Sekin-sekin pulingiz yig'ilib borilaveradi, xudo xolisa.